Gitler shunday degan ekan: "Qo'shiqlarni, qo'shiqchilarni ko'paytiring. Shunda odamlar ko'proq o'ynab, kamroq o'ylaydilar." Gladiator kinosini hammamiz ko'rganmiz, a? Mana shu kinoda nima uchun gladiatorlar jangi boshlanadi? Chunki otasini o'ldirib taxtga o'ltirgan imperator davlatni jar yoqasiga olib keladi va ijtimoiy muammolardan odamlarni chalg'itish uchun har xil sport musobaqalari-yu bayramlarga zo'r beradi. Turkistonni bosib olmoqchi bo'lgan general Chernyayev shunday degan ekan: "Bularga aroq ichishni o'rgatsak bo'ldi. 10 yildan keyin o'zlari bizga qul bo'ladi. Ularning or, nomus, din, diyonat hamma narsasini tortib olamiz." Bu tarix voqealarini eslab nima demoqchiman? Qodiriy aytganidek, moziyga qarab ish ko'rmoq xayrlidir. Xulosa esa o'zingizdan. Tegib ketdimi?